Qalay, sovg'am sizga yoqdimi? Voy, rosayam yarashibdi, qarang. Rahmat, rahmat, baraka toping. Sizni ham yaxshi kunlaringizda qaytaray. Voy, yo'q, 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 yo'q. Voy, qaytarishingiz shart emas, xuda. Chin ko'ngildan qilganman. Ha? Ha, o'zi orzu havasli, tayli tuvli joydan kelin qilganligim bilinib turibdi-da. Sizni quda qilib adashmabman. Katta o'g'lim o'zingiz qiz topavering desa, singlim tavsiya qilgan edi sizlarni. Ha, baraka topsin singlim. Yaxshiyam sizlar bilan quda bo'lgan ekanman a. Xudojon, uzr, men unaqa katta sovg'a olib kelolmadim. Aybga buyurmaysiz. Yo'q, hech qisi yo'q, hech qisi yo'q. Mayli, nima qilamiz endi? Yaxshiyamki o'g'illarim ko'p ekan. Bo'lmasam orzu havasni ko'rmay o'tib ketar ekanman-da. Mayli, unda men bora qolay. Birovga kelgandim. Ha, mayli, boring, kelib turing a. May turmadimi? Ha, Durdonaxon kuzatib qo'yadi sizni. Mayli. A, Mayli, men yaxshi ham bo'lmasa o'tiringlar. bora qo'yay. Yo'q, siz o'tiring. Siz o'tiring. Bir ikki og'iz gapim bor sizga. Xola, Ha, hozir mehmonlar kelib qolishadi. Yana ozgina qolsangiz bo'lardi. Yo'q, ey jiyan. Qaynonang meni yoqtirmadi. Nega unaqa deysiz? Sovg'a, keyin olib kelgan narsalarimga qarab muomala qilishni bilganimda, men ham yaxshiroq narsa olib kelgan bo'lardim. Odam.